Haydovchi Kenjaboy Ulug'bek Qilqonjon o'g'li boshqaruvidagi Lacetti rusumli avtomashinasini to'xtatib tekshirganimizda haydovchi o'zini noqulay sezganligi uchun og'iz bo'shlig'idan spirtli ichimlik hidi kelib turganligi uchun xizmatimizda berkitilgan alkostop yordamida tekshirganimizda haydovchi spirtli ichimlik ichib avtomashina boshqarib kelayotganligi ma'lum bo'ldi va alkostop yordamida tekshirganimizda 0.162 mg litrni tashkil qilib haydovchi alkogolda mastlik holati aniqlandi. Haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, vaqtincha jarima maydoniga qo'yish uchun avtomashinani olib boramiz. Avtomashinasini olib keldingizmi? Qancha miqdorda spirt ichmoqchi bo'ldingiz? 2 bokal pivo ichamiz. 2 bokal pivo. Bilmasmidingiz, spirt ichimli ichmoq transport vositasi boshqarish mumkin emas, to'g'rimi? Bilardim, aka. Nima uchun bo'lsa rul boshqaruvga o'tirdingiz? Faqat tug'ilgan kunda. Ha, tug'ilgan kundami? Agar yo'l patrul xizmati inspektorlari to'xtatib qolmasa, mudhish holat sodir etilishi mumkin, to'g'rimi? Mas'ul holatda transport vositasi boshqaruvi. Aka, jami unaqa emasmi?